Men bugün qiziqchilik sohasi haqida gapirmoqchiman. Barchangizga ma'lum, so'nggi yillarda yaxshi bir mashhur qiziqchi san'at maydonida yo'q. Eng oxirgi aniq chiqqani yoshlarimizdan Avazoxon. Qomiga aktyorlarimiz ko'p, sahnada har xil jamoalarda o'ynayotgan, lekin Yakkaxon aniq bir o'zini bir natijasini ko'rsatib, millionlab muxlislarni o'zini orqasida ergashtirayotgan qiziqchimiz yo'q. Lekin mana sizlarni bir yangilik bilan xursand qilmoqchiman. O'zbek shou biznesi, o'zbek san'atida yangi bir qiziqchi paydo bo'ldi. Bu Jahongir Otajonov. Birinchi chiqishlarini o'zidayoq barcha kulgu ixlosmandlarini o'z orqasidan ergashtirib, juda ham millionlab muxlislarga ega bo'ldi. Bundan buyog'i ishonamiz, Jahongir Otajonov qiziqchilik san'atini rivojlantirishida har doim o'z hissasini qo'shishlariga tilakdoshmiz. Omma jahonaga bosing, biz sizga ishonamiz. Siz nomeradan qiziqchi bo'lib ketasiz.